La havla va la quvvata illa billah. Mana go'zal kalima. La havla va la quvvata illa billah. Kelinglar, shuni bir ma'nosini ko'rib chiqamiz. La havla va la quvvata illa billah. La havla, hech qanday kuch yo'q. Va la quvvata, hech qanday quvvat ham yo'q, magar Alloh bilangina bor. La havla, hech qanday kuch yo'q, Allohning toatini qilishlikka faqat Alloh bilan bor. Va la quvvat, hech kimda quvvat yo'q. Nimaga quvvat yo'q? Gunohni tark qilishlikka, magar Alloh bilan. Demak, bitta toatni qilishlik uchun quvvat, kuch kerak, u kuchni Alloh beradi. Va bir gunohni tark qilgan odamga quvvat kerak, u quvvatni kim beradi? Alloh beradi. Demak, har safar la havla va la quvvata illa billah deyotganimizda, birodarlar, mana shu narsa yodimizda tursin.